بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن كريم قصلاردن إبرتلر درسدن. Bugün senemiz 12. sentyabr 2019. yıl. Musa aleyhisselam kıssalarda devam ediyoruz. Musa aleyhisselam Mısırlıkta urib öldürüp qo'yganliklari ve bundan keyin Allohga istiğfor etganliklari, Alloh esa u kishini kechirganligini o'qidik. Shunda Musa aleyhisselam Allohga ahd berganlar, bundan keyin jinoyatchilarga tirgak bo'lmayman deb. Mana bu ham islomning bir adolatidan. Aslida masalan jinoyatchi Misrliklar edi. Lekin xossatan shu o'rinda jinoyatchi Bani Isroillik edi. Hop, buni dalilini hozir o'tamiz. Keyin ikkinchi marta ertasi kuniga yana chaqirib janjal to'polon qilayotgan bo'ladi o'sha Misrlik. Demak, jinoyatchi bu yerda aynan hozir xossatan shu masalada Bani Isroillik edi. Demak, agar bir aslida dushman bo'lsa ham, lekin bir o'rinda u haq bo'lib turgan bo'lsa, o'shan tarafdori bo'lish kerak. Haq bo'lsin, nohaq bo'lsin, musulmon tarafdor bo'laman men, o'sha meni do'stim degan emas bu. Ana shu uchun ham Musa alayhissalom aytayaptilarki, endi bundan keyin men jinoyatchilarga hech qachon yordamchi bo'lmayman, tirgak bo'lmayman deyaptilar. Bani Isroillikni jinoyatchi deb ishora qilyaptilar. Holbuki ular aslida mazlum edi ular. Demak, mana shu Allohning so'zining tasdig'iki, "Valau ala anfusikum avil validayni wal aqrabin" degan. Agarchi o'zlaringa qarshi, ota-onaga qarshi, qarindoshga qarshi bo'lsa ham, haq bilan guvohlik beruvchi bo'linglar. Musa alayhissalom mana shuni tushundilar. Haq tarafdori bo'lib, endi u jinoyatchiga men yordamchi bo'lmayman dedilar. Alloh taolo aytadi mana Musa alayhissalomning so'zini, "Qala robbi bima an'amta alayya falan akuna zohiran lil mujrimin." U kishi aytdilarki, "Ey Robbim, menga bergan ne'mating bilan men endi jinoyatchilarga tirgak bo'lib olmayman sira" dedilar, hech qachon. Qaysi ne'matni aytayaptilar bu yerda hozir? U kishiga berilgan qisman tamkin. Hatto payg'ambarliklardan oldin. U tamkinki Firavnning uyida yashab katta bo'lib, shuni Firavnning himoyasi orqali u kishi xalq ichida ancha zulmlarni daf qilib, mazlumga yordam berib yurgandilar. Ana shu ne'matni men endi bir jinoyatchilarni himoya qilishga sira ishlatmayman hech qachon deyaptilar. Tamkinning shartlaridan biri mana shu degandik. Adolatni qoyam qilish tamkin kelgandan keyin. Bugun mana ba'zi islomiy jamoatlarda ko'rdik bu narsani. Alloh tamkin bersa, qulostidagilarga mana shu narsani tushuntirmaydi. Haq bo'l, nohaq bo'l, faqat go'yoki sen haqsan, seni jamoating haq. Keyin uni hattoki nohaqligini gapirgan odamga ham takfir chiqaradi, uni ham xavorij deydi. Mana bu narsa qarasangiz bitta davlat haqiqatdan berilgan tamkinni qo'ldan ketishiga sabab bo'ladi. Demak, odam xato qiladi, to'g'ri, lekin tezda qaytib shu narsani hech qachon jinoyatchiga yordamchi bo'lmaslik kerak. Kerak bo'lsa u kofir mazlum bo'lsa ham, jinoyatchi musulmon bo'lsa ham. Mana shu tamkin shartlaridan. Musa alayhissalom mana shunda Allohga ahd berdilar. Endi hech qachon jinoyatchilarga men yordamchi bo'lmayman dedilar. Ibn Atiya aytadilar mana shu oyatning tafsirida, Musa alayhissalom Robbisiga ahd bergan ekanlar shunda. "Ey Robbim" deyaptilar, "menga bergan ne'mating bilan va qilgan yaxshiliging sabab meni kechirganingdan keyin endi men bu lozim tutaman, buni shukronasini lozim tutaman, hech qachon jinoyatchiga yordam bermayman endi" deganlar. Ulamolar mana shu oyatdan zolimlarga xizmatkor bo'lish man qilinishligiga dalil olishadi. Chunki qarang, mana Musa alayhissalom hech qachon jinoyatchiga yordamchi bo'lmayman deyaptilar-ku. Aslida o'zlari jinoyatchi bo'lmasalar ham yordamchi ham bo'lmayman. Demak, har qanday jinoyatchiga yordamchi bo'lish jinoyat. Tog'ut tuzumi ostida askar bo'lish, o'shani ostida uni saltanatini mustahkamlab beradigan masalan mulla bo'lish sehrga, yoki diktor mana jurnalistlar bugungi kunda. Ularning ishi shu sistemani chiqib odamlarga quvvatlab beradi. Har qanday bir tuzumga quvvat bo'lish ana bu oyat ostidan chiqyaptiki, bu narsa mana harom bo'ladi. Har qanday ishda ularga yordamchi bo'lish mumkin emas. Mana bu oyat ana shular hammasini o'z ichiga oladi. Mashhur tobiin Ato ibn Abu Rabah rahimahulloh
mana shu narsani shu oyatdan olib gapirgan ekanlar. U kishidan rivoyat qilinadi, aytgan ekanlar: "La yahillu li ahadin ay yu'ina zoliman va la yaktub lahu va la yashabuhu. Wa innahu in fa'ala shay'an min zalika faqad sara mu'inan lidh-dhalimin." Atoning gapini qarang. Biror kishiga zolimga yordam berishi, unga kotib bo'lishi yoki unga oshna bo'lib yurishligi ham mumkin emas. Qo'riqchisi bo'libmi masalan, hamroh bo'libmi unga, oddiy bir kotib bo'lib deyapti. Mana shu narsadan aytdik-ku masalan. Banklarda ishlash bugungi kunda oddiy buxgalter bo'lib ishlasa ham bankda riboni yozadi, riboni chizadi. Hammasi ana shularga yozish deganim. Agar ana shulardan birontasini qilsa, o'sha zolimlarga yordam chop qoladi deyaptilar. Mana shundan keyin Firavun Musa alayhisalomni o'ldirishni istadi. Qiptini o'ldirib qo'yganliklari uchun. Xo'p, qanday u Firavun bilib qolgan Musa alayhisalom o'ldirganligini? Qissada bir yerda Qur'on uni ham qisqartirib yuborgan. Nimalar bo'lgan, nimalar qo'ygan, lekin shunga ishora qilgan. Masalan, hozir mana oyatni o'qiylik, shundan chiqadi qanday bilib qo'yganligini. Alloh taolo aytadiki, "Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqqab." Musa shaharda qo'rqib oldqa oldiga qarab yuradigan bo'lib qoldi. Yataraqqab degani odam qo'rqsa hali har narsadan shubhalanib orqa oldiga qaraveradi-yu. Yataraqqab ana shu. Shaharda qo'rqib orqa oldiga qarab yurib qoldi Musa. "Fa idza allazi istansarahu bil ams yastasrihu." Qarasa, kecha unga qichqirib, yana yordam so'rayotgan odam bugun ham qichqirib yotibdi. Xuddi o'sha odamni o'zi, Bani Isroillik. Ana shundan mana hozir Musa alayhisalomni u yerda kecha o'ldirib qo'yganligi fosh bo'ladi. Shunda Musa alayhisalomga qarab aytganlar, "Qala lahu Musa innaka lagawiyyun mubin." Musa u Bani Isroillikka qarab aytdiki, "Sen o'zing asli yo'ldan ozgan ekansan, aniq dedi. Nega yordam so'ragan odamga qarab yo'ldan ozgansan?" deyapti. Kuching yetmaskan, yoqalash nima qilasan har kun deganida bu. Mana shu narsani tamkin darslarida ishora qildik-ku. Ya'ni modomiki kuching yo'q, o'zingni o'zing himoya qila olmaysan, pishkillik solib baqirib, endi hamman yordamga chaqirib, bu yerda mushkilani kattartirib, muammoni kattartirib nima qilasan? Hozir bitta Bani Isroillik, bitta Misrlikni o'ldirgan taqdirda ham, bu bilan masalan Misrlik tugab qolmaydi. Undan ko'ra kuch yig'ish kerak. Haqiqatdan qutulmoqchi bo'lsa shu zolimlardan. Mana payg'ambar kelguncha sabr qilish kerak-da, payg'ambar kelgandan keyin aytganini qilish kerak, unga isyon qilmasdan. Tashqi ma'rakalar dedik mana shu narsani. Tashqi to'polonlar ya'ni ma'raka degandan maqsad to'polon. Odamlar kuch yo'q vaqtida tashqi to'polonlarga qarab ovora bo'lib qolmaslik kerak. Haqiqiy jangga kuch yig'ish kerak. Din faqatgina haligi bitta juz'iy ahkomlardan iborat emas-da. Hozir ham shuning uchun aytyapmiz masalan, soqol qo'yaman deb bitta endi hamma millat qamalib ketishligi kerak emas. Xo'p, kurashmaslik kerak demayapman men, kurashish kerak, lekin agar vaziyat o'sha darajaga boryaptimi, shu uchun endi hammani qama-qama, soqol dinni bir rukni emas-ku bu. O'sha uchun endi hamma mana men haqda turaman deb qamalib ketdi. Nima qilish kerak? Salomullasiga o'xshab men o'tiraverdim demayapman. Kuch yig'ish kerak, chiqib ketish kerak. Yoki kuch yig'ish kerak, boshqa bir reja uchun. Boshqa bir narsa uchun o'ylab bir fikr qilish uchun o'shani asnosida kallani joyiga qo'yib fikr qilishlikka bir fursat kerak-ku odamga. Va o'shani asnosida dushmanga chap berish ham kerak. Ana shu uchun soqolni olib turaveradi bir muddat. Bu yerda ya'ni maqsad u saromullasiga o'xshab odamlarni bosish emas. Buni tamkin darslarda tushuntirdik. Maqsad odamlarni foyda beradigan ish qilishga sabr qilib, keyin o'shanga kuch yig'ish. Musa alayhisalom mana hozir Bani Isroillikni ana shunaqa deb ma'lumot qilyapti. Sen o'zing asl yo'ldan ozgan ekansan, esingni yegansan deyapti. Nega? Hali bittasi bilan yo'qlaysan, hali bunisi bilan yo'qlaysan. Ertaga o'zing boshingga balo olib kelasan deyapti. Indama, yur sabr qil deganlar. Famma an arada ayyabtisha billati huwa aduun lahumo. Yana endi mana baribir nima bo'lsa ham mazlum tarafdori bo'g'isib kelib ketganda Musa alayhisalom. Yana mazlumni kim deb o'ylayaptilar? Ommatan mazlumni shu xos juz'iy masalada ham mazlum deb o'ylayaptilar. Bu nima degani ommatan mazlum? Ommatan mazlum masalan Bani Isroil. Lekin xo'p shu juz'iy masalada ham hozir shu mazlum bor. Ana shuni o'ylab ko'rmadilar-da, birdaniga yana borib haligi Firavnlikni yoki Misrlikni mushtirmoqchi bo'lyaptilar. Shunday istadida deyapti. Qola ya Musa Aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amz. Ey Musa, kecha bitta jonni o'ldirgandek, bugun ham endi meni o'ldirishni ham istayapsanmi?
devordi. Kim aytdi bu gapni? Hozir oyatni zohiridan qarasangiz, haligi Misrlik aytgan. To'g'rimi? Chunki masalan Musa alayhissalom bir musht tushirmoqchi bo'lib boryaptilar. Shunda haligi Misrlik aytyapti-ki, "Hakishib bittasini o'ldirib qo'yganingdek, ha bugun men ham o'ldirishni istasam, ey Musa" deyapti. Lekin bunga bir narsa shubha tug'diradi. Bunaqangi tafsirga. U Misrlik qayerdan bilgan kishi Musa alayhissalom bitta Misrlik urib o'ldirib qo'yganini? Agar bu Misrlik, kecha Misrlikni urib o'ldirgan odam Musa alayhissalom ekanini bilganda Firavunga borib aytgan bo'lardi. Firavun shu zahot Musa alayhissalomni ushlagan bo'lardi. Musa alayhissalom shaharda qo'rqib, orqa oldiga qarab yuribdilar degani bildiradiki, hali u kishini jinoyati, o'sha qo'shtirnoq ichidagi jinoyati, ya'ni fosh bo'lmagan. Shunchaki u kishi fosh bo'lishdan qo'rqib yuribdilar. Fosh bo'lganda o'sha zahot Firavun ushlab kelardi-da. Shuning uchun ham ba'zi ulamolar aytganki, bu yerda bu Misrlik tafsiri to'g'ri emas degan. Misrlik qayerdan biladi chunki u kecha o'ldirib qo'yganini. Yoki mayli to'g'ri desak ham, u Misrlik ana shundan ta'vil qilgan. Ha, kecha demak o'lgan odam shuni sen o'ldirgan ekansan ey Musa. Mush tushirgansan kecha ham o'lgan, bugun ham endi xuddi shunga o'xshab meni o'ldirmoqchi bo'libsan deb bu odam aslida ko'rmagan bo'lsa ham, lekin Musa alayhissalom uni urmoqchi bo'lib g'azab bilan kelayotganlaridan u shunaqangi tahlil qilgan u. Bu tafsir bo'yicha shunaqa bo'lib chiqadi. Endi ikkinchi tafsir bor. Bu tafsirda mana shunaqangi chigalliklarga majbur bo'lmaslik uchun ikkinchi tafsir qilgan ba'zi ulamolar. Mana bu gapni gapirgan odam Bani Isroillik deyishgan. Qovun tushirgan u. Ya'ni Musa alayhissalom unga qarab sen o'zing yo'ldan ozgan ekansan deb shunday tish qayrab g'azab bilan kelyaptilar-ku. Bu qo'rqoq o'ylaganki Bani Isroillik. Musa endi meni o'ldiradi urib deb o'ylagan. Chunki Musa alayhissalom unga gapirib kelyaptilar-ku. Aslida Musa alayhissalom uni urmoqchi emas edi, Misrlikni urmoqchi edi. Lekin bu qo'rqoq haligi oldin mush ko'taradi degandek, bu Musa alayhissalom meni uradi deb o'ylagan. Ana shunda gullab qo'ygan. O'zi berk bo'lib yurgan ishni fosh qilib qo'ygan. Qo'rqoq oldin mush ko'taradi deb, ey Musa, kecha urib o'ldirib qo'yding, Misrlikni endi bugun meni urib o'ldirib qo'ymoqchimisan degan. Qo'rqoq oldin mush ko'tarib, "In turidu illa an takuna jabbaron fil ard", sen yer yuzida shu zo'ravon bo'lishni istaysan ekanda, "va ma turidu an takuna minal muslihin", sen islohchilardan bo'lishlikni istamayapsan ekanda deb Bani Isroillik peshkillik solib ketgan bu yerda. Musa meni urmoqchi bo'lyapti deb. Ko'ryapsizmi? Aslida g'oviyun mubinligidan ana shu hozir fosh bo'lyapti. Chunki nodon buni qarangda, hozir kecha seni deb Musa alayhissalomdan urib o'ldirib qo'ydi. U seni deb qo'rqib yuribdi shaharda. Endi u kishini yopishni o'rniga bu ishini. Sen bu yerda hozir gullab qo'yib, hammaga fosh qilib berasanmi endi? Senga yordam bergan odammi? Kechagina senga yordam bergan odam. Ana shundan keyin haligi Misrlik yugurib borganda Firavunga aytgan, "Kechagi jinoyatchi kimligini topdim men" degan. Musa ekan. Bani Isroillikni o'zi guvohlik berib qo'ydi, gullab qo'ydi. Kecha urib o'ldirgandek Misrlikni endi meni bugun o'ldirib o'ldirmoqchimisan deb Bani Isroillikni o'zi aytib qo'ydi degan. Haqiqatdan ham mana shunaqangi haligi qo'rqoq odam ekanda o'zi. Demak, Musa alayhissalom bunga qarab sen o'zing isingni yegan ekansan deganliklari to'g'rimikan? Shunchalik qo'rqoq ekansan, bitta odam senga bir mush ko'tarib kelaversa, haligi birdaniga chirillab voy-voylab hamma narsani aytib berar ekansan, shunaqangi haligi o'zingni iroding yo'q ekan, qo'pol qilayotganda haligi duhing yo'q ekan, Misrlik bilan yoqalashib nima qilasan unda? Ko'pingga qarab oyoq uzatmaysanmi ya'ni? O'zi kuching yetadimi, yo'qmi? Har kuni bittasi bilan urushib, baqirib, chaqirib. Demak, mana bu odam haliginaqangi turkumdan bo'lgan. Masalan, aytdi-ku, kuchuklarda shunaqangi xislat bor. O'zi sizni akillab olsa keladi. Endi shu qo'lingizni ko'tarsangiz bormi? Voy-voylab dunyoni buzib yuboradi. O'zi sizga tajovuz qilayotgan. Lekin shunday mazlumga solib o'zini hali hech narsa otganingiz yo'q, urganingiz yo'q, tepganingiz yo'q. Shu qo'lingizni ko'tarsangiz voy-voy qilib qoladi. Ko'rgan odam sizga qarab turib, keyin voqeani tahlilini bilmasdan nimaga kuchukni urayapsan deydi. Siz tushuntirib bera olmaysiz ularga, "Ey, men kuchukni urganim yo'q. O'zi menga yopishdi, men qo'limni ko'tarib haydayman" desam voy-voylab qoldi. Odamlar esa tashqaridan qarab turib, "Yo'q, sen kuchukka zulm qilyapsan" deydi. Demak, bu kuchuk demayapmiz biz navz billah Bani Isroillikni. Lekin misol tarzida aytayapman, insondan shunaqa xislat bo'ladi ba'zi odamlarda. O'zi zolim, lekin voy-voylab mazlum qilib qo'yadi o'zini.
Mana bu yerda ham aslida ana shunaqa bo'lgan. Shuning uchun Musa alayhissalom g'aviy deyapti uni. Yoki yuqoridagi oyatda mujrim deyapti. Jinoyatchi deyapti buni Bani Isroillikni. Faqat peshkillik soladigan odam bo'lgan bu. Bu narsa Musa alayhissalomga dars bo'ldiki, har doim chirqillagan odam mazmun bo'lavermaydi mana. Ana shunda shoshilmaslik kerak. Haligi Yusuf alayhissalom qissasida ham aytdik-ku, har doim yig'lagan odamlar haq bo'lavermas ekan. Akalari yig'lab keldi, aslida zolim edi. Demak, mana shuni Musa alayhissalom bu yerda tushunishlari kerak edi. Hayotiy tajriba orqali. Mana shuni aytdik-ku, masalan, bugungi kunda odamlarni quvib olgan qonuni bu botil narsa. Kim agarda hayotda zulm ko'rsa, u haq bo'lar ekan. Kim masalan qiynalayotgan bo'lsa hayotda, haq bo'lar ekan. Mana shu uchun biz haligi savolga berilgan javobda o'sha fikrdan qaytdik deb e'lon qildik-ku. Haligi Shofiy rahimahullohga nisbat berilayotgan gap bor. Haq ahlini qayerdan topasan desa, ha, düşmanın o'qlari qayerga qaratilganini qara. Ana o'shanda haq ahliga seni yo'llab qo'yadi. Aslida Shofiy rahimahullohga nisbat berilganligi ham uni ixtiloflik narsa. Xo'p, mayli, Shofiyning so'zi bo'lsa ham, shu to'g'rimi endi? Mutlaqligi har doim ham. Yo'q dedik. Ana shu qonun, shu xato qo'yib olingan qonun qancha odamlarni xato ustida shunday mutakabbirlik bilan turaverishligiga majbur qilyapti. Masalan, aytdik-ku, davlat jamoatidagilar hamma bizga qarshimi, demak biz haqimiz deb o'yladi. Qayda bor bunaqa gap desa, Imom Shofiy aytgan. Ana hozir Musa alayhissalomga mana shu narsa tushuntirildi hayotlaridagi mana shu hodisa orqalikki, unday emas. Har doim ham haligi tepkilanayotgan odam mazlum bo'lavermaydi, u ehtimol zolim bo'lishi ham mumkin. Tepkilansa bo'ldi, mazlum degani emas u. Yoki aytyapmiz bugungi kunda masalan. Masalan, Hizb Tahrirdagilarda shunaqa fikr bor. Kim haq desa, eng ko'p qiynalgan bizmiz, qamoqlarda urilgan, tepilgan fikrimizdan qaytmaganmiz. Biz haqmiz. Agar nohaq bo'lsa, kofir bizga shunchalik qarshi kurasharmidi deydi. Kofir demak o'ziga zarar tegan odamga kurashaveradi, uni aynan islomiyligi uchun emas. Kofir o'ziga zarar tegsa kurashaveradi unga. U islomiymi, islomiy emas, bundan qat'iy nazar. Masalan, kofirlar o'zlarining partiyalariga ham kurashib yotibdimi? Bitta partiya boshqa partiyaga kurashadi. Ikkalasi ham kofir partiyalar. O'zining manfaatiga zidligi uchun kurashaveradi. U haqda bo'lib qolmaydi-ku bilan. Bugungi kunda masalan Iron qarang. Isroil Ironga qarshi ig'vo qilib yotdi. Amerika Ironga qarshi ig'vo qilib yotdi. Yevropadagi davlatlar Ironga qarshi ig'vo qilib yotdi. Bular ham endi butun davlatlar bizga qarshi birlashdi, mana biz haqmiz deb bo'ladimi? O'zining manfaatiga zid bo'lgani uchun ular qarshi kurashyapti. Ironda atom bomba bor. Ana shu uchun qarshi kurashyapti. O'zining manfaatiga zidligi uchun, u islomiyligi uchun emas uni. Mana shuni tushunib olish kerak. Hech qachon tepkilanayotgan odam har doim haq bo'lavermaydi. Yoki u islomiyligi uchungina tepkilanayotgan bo'lavermaydi. Ehtimol o'zi zolim bo'lib, qo'rqoq oldin mush ko'tarib, haliga peshkillik solib yotgan bo'lishi mumkin. Mana shunday qilib qisqasi Musa alayhissalomni Firavon bilib qo'ygan keyin. Hozir ham ko'p ko'rasiz-da mana odamlarga ana shunaqa yaxshilikni ilinaman desangiz, avvaldan mush ko'tarib, o'ziga ham, sizga ham muammo olib keladi. Aslida sizga yaxshilikni ilinyapsiz. Men yo'lda urmoqchi bo'lishyapti, boshqa qilyapti. Qaranglar, uyni buzib hammaga mana ko'pincha hozir nima? Ota-onalarda mana shuni kuzatilyapti. Ha? Bir odamning ota-onasi o'g'li mana ketib qoladi bir joyga. Jihod qilgan ketib qoladimi, bir joyga ketib qoladi, ilm olgan ketib qoladimi? Odamga o'xshab so'raydi, chunki ruxsat berishmaydi ota-onalar. Ha, ketib qolgandan keyin nima qiladi haliglar? Qo'rqoq oldin mush ko'tarib, birdaniga chirillab borib esimbiga aytadi. O'g'lim ketib qoldi deydi. Ana shunday aytayapman-da men johilligini bunaqangi qilayotgan odamlarni. Shu ishing bilan sen o'zingcha yaxshilik qilyapman deb o'ylaysan. O'zingga ham, bolangga ham zarar qilyapsan-ku axir. Nimaga bunaqangi haliga shoshqaloqlik qiladi odam? Ha, ertaga bu bolang qaytib kelgan taqdirda ham o'shalarni qamoqxonasidan chiqmaydi. Yoki tashqarida yurgan taqdirda ham har kun chaqirtirgan, so'ragan, urgan, tepgan, nima qilding, nima qo'yding. O'shani deb endi har kun sen ham bezovtasan, har kun uyingga bosib kelgan o'g'ling qani degan boshqa. Nima qiladi u haligi qo'pol aytganda yana suvni ko'rmasdan ishton yechib, to'xta, sabr qil. Agar haqiqatdan o'g'ling shu yo'lga kirgan bo'lsa, u avliyoga borib aytmaysanmi, olib kelolmaydi uni. To'g'rimi? Endi nima qiladi u shoshqaloqlik qilib, u hamma narsani rasvo qilib. O'zini zarari u, hech kimga, boshqaga, masalan bizga zarar tegmaydi inshaalloh. O'ziga, o'sha bolasiga zarar tegadi. Atrofidagilarga zarar tegadi. Shunaqangi borib haligi peshkillik solish bilan. Mana bu Bani Isroillikni g'ofilligi ham shundan bo'lgan. Ha, bu qilganing nima bo'ldi endi? Hozir o'zingizga zarar tegdi, mana qarang.
Demek seni deb o'ldirgandi Firavun olib borib ertaga uni ham yaxshigina ta'sirini beradi. Uning ustiga Musa alayhissalom shu yerda qancha ish qilib yuruvdi islohotlarni. Shu Musa alayhissalom shu yerdan qochirib ketilishligiga sababchi bo'lding sen. Nima qilding endi sen? Yaxshi ish qildimi shu hozir? Ana shunaqa bir g'ofilliklar bo'ladi odamlarda. Shuning uchun Rasulullohning so'zlari qayta-qayta shunda yodingizga kelaveradi, o'sha Bani Isroilning yo'liga qadamba qadam ergashasizlar deganliklari. Nima qilgan biz o'shani qilyapmiz-da biz ham hozir mana. Umumiy dunyo tarzida. A kechagina ana shunaqangi qilib endi mana qarang. O'zicha zulmdan shikoyat qilib yordam ber Musa jonga tegdi Firavonlar deb yurgan millat, ertaga Musa alayhissalom ularni kelib olib chiqib ketadilar. Bironta aytganini qilmaydi payg'ambar. Deyarlik aytganini qilmaydi. A dengiz orqasidan o'zi quvib keldi, "Dovat o'ldik mana" deydi. A dengizdan o'tgandan keyin Firavon o'lmagan, a cho'kib o'ldi desa ishonmaydi. Yo'q, o'lmagan, olib chiqib keladi. Akim bir pas ketsalar buzoqqa sig'inib yotishibdi. Akim Baytul Maqdisga kiringlar, jihod qilinglar, sizga Alloh bitgan shu yerda desa, "Ha sen bor Robbing bilan jihod qilaver, biz mayda o'tib turamiz." Sarkashliklarni qarangda. Demak, bu odamlar o'zi yuqorida aytilgandek g'ovuyum mubin bo'lgan. Isini yegan ochiq bir adashgan odamlar bo'lgan. Xo'p, endi mana shu narsa lekin bizga ana shunaqa millatni yomon ko'rishlikni bildirmaslik kerak. Bir narsa bor, shu paytda odam yomon ko'rib ketadi Bani Isroil, to'g'rimi qarang? Shuncha sarkashlik uchun. Va xuddi shunday Bani Isroilga o'xshayotgan mana shu o'zimizni odamlarda ham johillarini odamlar gohida yomon ko'rib ketadi ana shunda. Kerak bo'lsa o'sha islohotchiman deganlar o'zlari, yoki o'sha islohotchilar tarafdorlari, bunaqangi Bani Isroil sifat nodon odamlarni yomon ko'rib ketadi. Endi shu millatga Bani Isroilga Alloh shunchalik nodonligini bilsa ham Firavn zulmidan najot berdimi? Nimaga najot berdi? Allohga mahbubmikan ular? Yo'q, aslida qarang qancha sarkash. Shu darajada sarkash. Ana hozir hali bu Baqara surasining tafsirida o'tamiz. Alloh buyurgan ishlarni vahiy bilan qilmasdi. Hech qachon ular. Wa id nataqnal jabala fawqakum. Alloh aytgan oyatda mana. Eslanglar o'y yahudlar. Ustlariga shunday tog'ni ko'tarilardi-da ularni. Allohning amriga itoat qilasanmi yo'qmi deb shunday aytilardi. Itoat qilmasang hozir ustingdan tog'ni tashlab yuboraman deb. Shunday bulutdek bo'lib tepasi tog' turardi ular. Bunda ular shunda ham qarangki, bo'ldi itoat qilamiz demasdan sajda qilganda bir yuzini yerga, bir yuzini tog'ga qaratib yiqilib ketmasmikan deb. Xo'p, bo'ldi itoat qilamiz, tog'ni ustimizdan ko'tar degan. Sarkashlikni qarangda, ustida tog'ni tashayman hozir amal qilmasang deb turish kerak uni amal qilishligi uchun. Va o'sha qilgan amali ham masalan bo'ldi ey Robbim deb yuzini tuproqqa bilab tamomiy sajda emas, yarim sajda. Aytmoqchi bo'lganim, lekin shuncha sarkash millatga baribir Alloh Firavn zulmidan najot berdimi? Nega najot berdi? Chunki ularni asli va nasli toza edi. Asli tozaligini aytdik. Yaqub alayhissalom, Ibrohim alayhissalomning zurriyoti edi bular. Yusuf alayhissalom. Nasli tozaligi bulardan mana Iso alayhissalom, Davud alayhissalom, Sulaymon alayhissalom, Zakariya alayhissalom, Yahyo alayhissalom va hokazo. Qancha Bani Isroildagi Yusha alayhissalom payg'ambarlar chiqdi mana. Ana shu uchun bularga imkoniyat berilgan, shunchaki sarkash bo'lsa ham. Shuning uchun ham biz ham hozir masalan shunaqangi millatlarning qarshisida tursak, bunaqangi sarkashligi bizga ularni shunchaki hozirgiga qarab muomala qilishimizga huquq bermaslik kerak. Alloh bir millatda aslida shunday katta bir odamlar o'tganini bilsa. Mana ulamolar bizni aslimiz. To'g'rimi? Va ehtimol bizdan keyin ham shunaqangi ulamolar chiqishligini Alloh bilsa, biz bunda u millatni nomid qilmasligimiz kerak. Ehtimol o'sha shuncha sarkashligiga qaramay Alloh najot beradi. Masalan, yana haligi gap ketib keldik-da. Senga o'xshagan millatlarga hali nusrat kelmaydi. Ko'p eshitamiz shunaqa gap, to'g'rimi? Bunga inson undaydigan narsa haligi oyatlar bo'ladi masalan. Inna Alloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma hum bi anfusihim. Alloh bir millatni o'zgartirmaydi, ular o'zini o'zgartirmagan. To'g'ri. Lekin Bani Isroil mana qarang. O'zini o'zgartirmasdan turib Alloh ularga najot berdimi? Bu juda ham qaltis gaplar, to'g'ri tushunish kerak buni. Yuraveringlar o'zgarmaydi deyapman men. U noumid qilmaslik kerak deyapman. Odam bo'lmaysan sen degan huquqni hech kimga bu hali hukmni hech kimga huquq berilmaydi. U uchun emas, yana takrorlab aytibman. Uni nasli uchun ehtimol Alloh ularga najot berishi mumkin. Bani Isroil mana shunday bo'ldi. Shuncha sarkashlik, nodonliklarga qaramay, Alloh ularni naslini berganligi uchun
Najot dedi. Shuncha ham qarasangiz qissani davomida o'tamiz. Mana shu sarkash millat o'zi kun ko'rmagan rostdan ham. Firavun zulmidan chiqib ketgandan keyin ham 40 yil sahroda izg'igan. Hech kun ko'rmagan. Ularni bolalari kun ko'rgan. Baytul Maqdis fath qilib, ana o'sha yerda ular yashashgan. Demak, mana tushunib yetdik. O'shanaqangi millatlardagi Allohning bir sunnatini. Ya'ni Musa alayhisalom Qibtini o'ldirib qo'ygandan qo'rqib qoldilar. O'sha sabab ushlanishliklaridan qo'rqdilar. Yataroq qop degani xavfdan orqa oldiga qarab xavotirda yuradigan bo'lib qoldilar degan. Qachon meni izlab kelisharkan deb kutib yurardilar. Va odamlar nimani gapiryaptikan, bilishibdimi meni haqimda xabar yo'qmi deb sekin eshitib, quloq solib yurardilar-da. Fa iza bi sohibihi al-isroili qarasalar kechagi yana isroili oshnalari kechagina uni o'sha talashuvdan ayirib qo'ysalar endi bugun yana Musa alayhisalomdan yordam ber deb chaqirib yordam so'rab yotibdi. Shunda Musa alayhisalom unga aytdilar, "Sen o'zing yo'ldan ozgan ekansan, aniq" dedilar. "Ochiq ising og'gan ekansan seni" deyaptilar. "Shu yomonliging ko'pagan seni. Qachon bo'lsa o'zing yomonligini daf qilolmaydigan, ya'ni kuching yetmaydigan odamlar bilan urushib yurar ekansan sen" dedilar. So'ngra Musa alayhisalom haligi Misrlikni yana bir musht tushirmoqchi bo'ldilar. Shunda isroillik o'yladiki, o'zining zaifligi, qo'rqoqligidan, shunday haligi xorligidan Musa endi meni urmoqchi deb o'yladi deb. Mana bu kishi ham ikkinchi tafsir bo'yicha tafsir qilyapti. Chunki sen aniq adashgan ekansan deb kelayotgandan unga haligi dag'dag'a qilib kelyapti-da Musa alayhisalom. Ana shu uchun meni uradi deyiladi u. O'zini o'zi himoya qilib ketdi. "Ey Musa" deb. "Meni o'ldirishni istaysanmi? Kecha bir jonni o'ldirgandek." Odamni ana shu mana nohaqligidan o'zi. Odam agar haq bo'lsa, nimaga peshkillik soladi? Ya'ni u o'zi haqligiga odam bilsa agar haqligini, nimaga peshkillik soladi? Demak, odam o'zi bir jinoyati bo'ladi, ana shunda o'zi birinchi o'zi qo'rqoq oldi mush ko'taradi. Nimadir qilib qo'ygan ishi bo'ladi, o'zini o'zi shamanda qilib, gunohdan ana shu haligi nimasida kasofati. Gunohkor odamni posh qilib qo'yadi o'zi. Faqala yudafi an nafsi, o'zini o'zi himoya qildi u. "Ey Musa" deyapti. "Meni o'ldirmoqchimisan, kecha bir jonni o'ldirgandek." Mana bu narsani haligi Misrlik eshitgandan keyin shu zahot Firavnnikiga borgan. Firavnnikiga borib uni aytib bergan deyapti. Firavn shunda bilganki, haqiqatdan Musa ekan kechagi Qibtini o'ldirgan odam. Musoga qattiq g'azabi chiqqan, Musa alayhisalomni o'ldirishni istagan. Musa alayhisalomni hozir qilib kelish uchun, o'ldirish uchun odam jo'natgan. Shurtiylar bo'lgan o'sha vaqtda ham o'zi. O'sha shurtiylarini, ya'ni militsiyalar, askarlarini jo'natgan Firavn. Endi mana shu yerda boshqa odamni roli boshlanadi. Bu odamki وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى odam. Shahar chekkasidan yugurib kelgan odam. Mana shu odamni roli hozir mana shu yerda o'taydi, shu bilan bu odamni roli tugaydi. Bu narsani biz o'tgan darslarda aytdik-ku. Mana shunaqangi payg'ambarlar hayotida yoki payg'ambarlarga o'xshagan shunaqangi islohotchilar hayotida hammaning roli bo'ladi. Birma-bir ular o'zini rolini bajarib sahnadan chiqaveradi. Masalan bir filmda shunaqa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Bir roldagi odam ma'lum vaqtgacha o'zi o'sha rolda o'ynab beradi, keyin u odam roldan chiqadi, boshqa odam keladi. Ana bu hayot ham shunaqa narsa-da. Mana birma-bir Musa alayhisalomning atrofidagilar o'sha sahnada roldan chiqyapti. Birinchi onasi, keyin opasi, keyin Asiya, undan keyin mana hozir bu Misrlikni himoya qilgan, Musa alayhisalomga nima qilgan odam, ya'ni yordam bergan odam. Aslida mana shu odamni aytilganki, Musa alayhisalom keyinchalik payg'ambar bo'lib kelganda himoya qilgan odam bor-ku. Vaqola rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imana. Fir'aun xonadonidan iymonini berkitib yurgan odam, Musa alayhisalomga iymon keltirgan. Ana shu odam bo'lgan shu deyilgan. Ko'rasizmi? Yaxshilik yaxshilikka qadam qo'yadi. Bu odam mana Fir'aun xonadonida yuradigan odamdi. Shuning uchun ham mana hozir bunga dalil: "Ey Musa, qoch, kattalar seni o'ldirishga maslahat qilyapti" dedi. Bu degani kattalar oldida yuradigan odam bo'lgan. Firavnning atrofidagi odamlardan biri bo'lgan. Bu odam Musa alayhisalomda yaxshilikni ko'rgan. Musa hech qachon yomonlikdan birovni o'ldirmaydi. Musa hech qachon nohaq birovni o'ldirmaydi. Bechorani hozir
Firavun nohaq öldürüşü mümkün deyip, gerçi uşa vakitte imanı bu mesela, insafı onu ündegen, şu bar bir ağız ayıp koyuyla, şu Musa kaçıp kalsın degen. İnsafı. Onda hala Musa Aleyhisselam'a vahiy kime geldi, Musa'ya iman keltiriyken, derecedeki vahiy kime geldi Musa Aleyhisselam'a. Şimdi, ana şu yakışlığı irtige Musa Aleyhisselam'a vahiy kime geldi, Musa Aleyhisselam'a iman keltirişi kime sebep oluyor. Yukarıda etkendim ben şu. Yakşilik, yakşilik ki işi göçerdi. Kutuşlu yamalik mi yamalik ki işi göçerdi. Bana şu adam bugün değilken kıskası. Musa Aleyhisselam ki kinçerlik iman kiltirgen adamı. Şimdi bir de bir kızık narsa vardı yani. Hazır ki zalim hükümetle deyim kutuşunu kurasın. Musa Aleyhisselam hop meyli uruldur kuyuptu. Bir Mısırlıydı uruldur kuyuptu. Ha uyan bilmezsen. Adaş mı uruldur kuyuptu. Ha, Firavun uzu, o ki Firavun'un uzu askerleri, yok ki bu Mısırlılar şu çoğaktan beri Bani İsrail'de güdeklerini öldür yurttu ki uzu, doğru mu? No haktan, hiç kendi, ayıpsız. Bitti çakalak tuğluşdan korkup, Musa Aleyhisselam tuğluşdan korkup. Minglegen, ihtimal yüz minglegen, milyonlegen adamını öldür yurttu ki uzu Firavun'lar. Hani de o onu kuzuge kurumu yaptı. Çünkü uzu bunlar Bani İsrail'liydi öldürüp yürgeni. Bir mertte indi Musa Aleyhisselam Bani İsrail'liydi hımaya kılıp onu öldürüp koyganligi Mısır'liydi kuzey kurum ki yaptılar. Bana şu her kandı zalim hükümetli topuller bana şu narsa. Bana ayet yapıyoruz bunu misalim bugün kunda. Mesela bir ayol mayla Suriye'ye gitti mi, Afganistan'a gitti mi, Kare'ye gitken bu seyem uynaşıp tutmaz, adamge okşar yegeti gitti 15 yaşıda. Yegeti gitti. Bir kız. Tuğuptu 15 yaşında. Ha, yeri öldü, yine başka getiyipti 16 yaşında. Ha, 16 yaşındaki yeri hem öldü, 17 yaşında yine başka getiyipti. İzni okuyken yok. Allah halal okuyken üslupta, şu değil. Nikah okup, iri getiyip yaptı. Otasını izni bilen, onasını izni bilen. Hiç uynaş tutupamaz. Yündü şunu şunu diye op çıkıp, bana kasapat. Ağzı iyisini yiyken bazı cahillere yündü şunu. Vay, in kana hangi Müslümançılık mı? Kurduyum bana, ne kadar yurt Suriye'de de. Çünkü elden etkenini yapıp ben de. Bu nodonlar ko'zini ochmaydiki, xo'p bu yerda bittasi shuna qilib yerga tiyibdi. O'zimizni millatni ichini qarang. Ko'rmayapmiz mana bugungi kunda millatni ichida 15 yoshda zino qilib tug'ib qo'yayotganlarni. U ustoz shogird, maktab o'quvchilari o'zini ustozi bilan o'ynashib qancha vaqtdan beri zino qilib yurganligi. Buni ko'rmayapmiz bugungi kunda jamiyat ichida mana qarang. Sanog'i yo'q-ku buni agar fosh qilib ketidan qo'ysak. Bizni maqsadimiz fosh qilib ketdan quvish emas, chunki Alloh qaytargan. Faqat ketdan quvishlikdi. Maqsad tushuntirishni aytayapti. Agar bu narsani ketdan quvilsa, minglagan odam chiqarib, to'g'rimi? Balki shu darajada bu narsa muammoga aylangandan, yigitlar hozir uylanganda nikoh kechasida xotini bilan qo'shilmayapti-ku, to'g'rimi? Chunki hali tiktirib kelgan bo'lsa, 3 kunda, 4 kunda fosh bo'lib qoladi, kutyapti-ku, to'g'rimi? Shu darajada qizlarga ishonch qolmagan-ku. Firavuncha tuzum mana, ko'ryapsizmi? Jamiyat ichi asli shu muammoga to'la, lekin uni ko'zga ko'rinmaydi. Bir marta endi bitta musulmon qilib qo'ygan ishi ko'zga ko'rinadi. Firavun tuzumi aynan shunaqa bo'lgan. Jamiyatni. Jamiyat ichi o'zi nohaq odam o'ldirishga to'lib yotdi. Har kun chaqaloqni o'ldirgan, ayolni zo'rlagan. Askarlar nohaqdan qancha Bani Isroillikni o'ldirgan, piramida quraman deb. Hech kim ko'zga ko'rinmaydi. Bir marta aytdi Musa Aleyhisselam noto'g'ri buni ham adashib bilmay o'ldirib qo'yganliklari birdaniga voy Musa o'ldirdi, Musa o'ldiribdi. Ha, shuni odam o'ldirsam masalan. Hamma obro'-obro'ni o'ldirib yotdi, ichib olib, tindeksirab, nasha chekib. Qanchasini ko'rdik mana. Uni kezdan qo'ysangiz qancha o'ldirilganlar chiqadi. Ammo bu yerda ham xuddi endi bitta odam birov-birovni nohaqdan musulmon o'ldirib qo'ysa, u yerda musulmonlar o'ldiryapti deydi. Mana mana yerda ham o'sha musulmon desang o'shalaring ham ichib olib birov-birovni o'ldirib yotdi-ku pichoqlab. Endi chiqib ketish kerak demak seni yurtingdan ham. Ha desa nima bor yerda musulmon o'ldiryapti. Ha shunday deyapti-ku ular nima bor yerda musulmonni o'ldiryapti deydi. Odam ana shu haligi de tog'ut sistemasining tagida yashayverib o'sha sahna ichida qo'g'irchoq bo'lib qolsa ana shunaqa fikrlaydi. Voy sen de sahnadan tashqaridan turib sahnaga nazar sol nimalar bo'layotganligini ko'rasan. Bugungi kunda mullalarmi, tahlilchilarmi o'tirib olib, o'sha sahnani ichida qo'g'irchoq hamma. O'tirib olib, o'sha sahnani ichidagina ular tahlil qilishadi. Bu yoqdan chiqsang, tashqaridan qara, ko'rasan nima bo'layotganligini. Maqsad mana bu narsa aslida ahmoqlik. Shuning uchun ham Musa Alayhisalom payg'ambar bo'lib kelganlarida Firavun shuni minnat qilgan Musa Alayhisalomga.
فعلت فعلتك التي فعلت سن عليك قيان إشين قلدين ده كين قش قلدين وأنت من الكافرين دين كافر لدن بول خي موسى عليه السلام جاء في رأوم سن كافر لدن دين يعني نان كورسان ده ماشدة ها إذا بس سن وزمز خوين بس كتة قيان ده يزر بشر بس كين نان كورلي قلب كافر بول قش قلدين كين أدم ولدر ديا موسى عليه السلام عن شون ده شون ايت كيلر دمك بو أسلوب chiqanday masalan hozirgi kunda ana savmullalar o'tirib olib aytayotgandek haligi sizlar provokatsiya qilyapsizlar shunchaki haligi qo'zg'ashni istayapsizlar deydi-yu yo'q haqni tushuntirib berish o'zi ana shunaqa bo'ladi Musa alayhissalom shunda Fir'avnga shunday aytganlarki va tilka ni'matun tamunnuha alayya an abbatta bani isroil sen bu ne'matingni menga minnat qilyapsan ya'ni katta qilganman boqqanman seni sen keyin menga kofirlik qilib o'ldirib qochding odamni deb minnat qilyapsan ایوازیگه سین اوزین بر ملت بانی اسرائیل ده قل خمه گم بدین دیگه بدت من ارقول ده قویگن لگه منو منت خلیب سن منگه اوزین ایوازیگه سین نمرا خمه گم سن منو ایوازیگه اون دیگه یعنی منو سین مقابل ده بر ملت قل خمه گم کسان هر ملت ده سینگه اونگه کم حقوق برگنده ده بارلارن اولدره ایاللارن زور لشگه ایلکیگلارن قل خلیب اشلتشگه ko'ryapsizmi uch qanday masalan haligi provokatsiya qilish qo'zg'ash yoki boshqa emas haq bilan botil ajratilishligi uchun mana shunaqa gapiriladi demak maqsad mana o'sha narsa firavn tuzumi shuni tushuntirilyapti narsa endi bu narsa masalan siyosat bo'lsa-ku mayli edi deng odamlar o'zi shunaqangi fikrlayotganligiga odam achinadida odamlar o'zi shunaqa fikrlayapti shunchaki siyosat emasda bu bizni hozir jamiyat ichida masalan shunday qilib mana Musa alayhissalom Misrdan qochib chiqadilar endi Firavundan qochib. Qala ta'ala Alloh taolo aytadi. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Shaharning chetidan bir kishi yugurib keldi ana shunda. Demak, mana Firavunni haligi xonadondagilar o'tirib, ular kattalar maslahatlashib yotdi. Bu o'tirgan odam sekin eshitganda qochgan keyin. Qasrda ichidan yugurib kelib, shaharning chekkasidan Musa alayhissalomga xabar qilib qo'yapti. Qoch, hozir Firavun senga odam jo'natadi. Mana buni ham aytdik-ku o'rnida ko'p gapirdik bu masalani ham. Hayotda jannat kalitlari shunday haligi bir hodisalar ichida ko'milib yotadi. Uni topgan toparoq. Shunday topib olib ochib qo'yish kerak jannat kalitini ana shunda. Jannat eshigini. Bu fursat qaytmaydi. Mana qarang hozir jannat kalitida haqiqatdan mana shu odamga bu. Shunday bir fursat bo'lib qoldi, shunday olib jannat eshigini ochib qo'yish kerak bu odam. Musa alayhissalomni himoya qilib. Qaydan bilasiz endi jannatga kirishini desa, albatta Alloh biladi. Endi biz haligi o'sha mu'min odam degan tahlilga ko'ra gapiryapmiz-da, ya deymiz. Shunday kalitni oldida ochib qo'ydi jannat eshigini, tamam, shu ishi bilan inshaalloh jannatga kiradi endi bu odam. Jannat kalitlari ana shunaqangi hodisalar bag'rida yotadi. Uni olib fursat bo'lganda qo'ldan boy bermay ochib qo'yish kerak. Bu fursat qaytmas fursat bo'lishi mumkin. Bir qilgan ishi bilan mana shu odam shunday katta bir ajrga erishdi, tarixda qoldi, Qur'onda zikri keldi mana. Ma'lumot beryapti oddiy qarang. U Musa alayhissalom masalan himoya qilgan yo'q. Yoki bir joyga yashirib qo'yilgan yo'q. Oddiy bir ma'lumot beryapti. Ko'ryapsizmi? Demak, oddiy bir gap bilan qancha ishlar qilish mumkin. Mana shu rasulullohning so'zlarini tasdiqiki, innar rajulu yatakallamu bi kalima la yulqi laha bal deganlar. Odam shunday bir gapni gapiradiki, u xayoliga keltirmaydi qanday darajaga yetishligini. Lekin Alloh shu bilan shunday yuksak darajalarga ko'taradi uni deganlar. Mana odam ham bir odamilik jihatdan shunday bir gapirib qo'ydi mana kelib Musa alayhissalomga yetkizdi. O'ylamagandi u meni nomim bir vaqtlar kelib 1,5 yillab Qur'onda tilovat qilinadi deb. Qanday darajalarga erishligini bilmagandi. Demak, bir gap bilan ham ko'p ishlar, bir ma'lumot berish bilan ham ko'p ishlar qovurishlik mumkin. Shuning uchun bugungi kunda masalan sizga bir odam haqida ma'lumot yetib kelsa, ayting shuni o'sha odamga ma'lumotni bering. Mana shu sizni ehtimol katta bir mukofotingiz bo'lishi mumkin Alloh huzurida. Masalan, ko'pincha hali qulog'iga chalinib qoladi mana qamoqda o'tirgan odamlarni yoki boshqalarni, o'sha militsiyalar yoki zobitlar nimalarni reja qilayotganligi boshqa qulog'iga chalinib qoladi. Ana shunda ma'lumot chiqarib olish kerak sekingina. Bular palonday qilyapti, palonchalar masalan, qochinglar, shu palonchani izlamoqchi bo'lyapti bular. Sizni shu narsa oxiratingizni obod qilishi mumkin. Yoki aytayapmiz-ku, hatto bir odamni masalan, o'sha zobitlar, boshqalar
zo'rlab, majburlab undan ma'lumot olib, birovni sottirsa ham, o'sha sotib qo'ygan odam o'zi aytib qo'yish kerak, ey paloncha, qoch, biz seni sotib qo'ydik deb. Pismayib o'tiravermaslik kerak-da. Mana shu narsani boshimizda o'tkazganimiz uchun gapiryapman-da. Masalan, bir birodar ushlandi Misrda. Ushlanishligidan 2 kun avval, 3 kun avval bittasi aeroportda ushlangan. Ayol bir, nodon ayol bir, ahmoq, johil ayol. O'sha birodar o'sha ahmoqqa qancha yordam berib yurardi. Hech kim yo'q, bir eri yo'q, beva edi, yordam berib yurardi. Uni ushlashib kim senga yordam bergan? Nima qilgansan shu paytgacha Misrda desa, aytib bergan shu yordam berib yurgan odam menga. O'sha birodardi. A keyin endi shu aytib bergani yetmagandek bir og'iz haliginga aytib qo'ymagan, siz qoching, sizni oliga aytib berdim men, sotib qo'ydim demagan. Ushlab ketishdi o'sha odamni ham kelib. O'sha odamning orqasidan qancha odamni ushlab ketishdi. Voy nodon, ahmoq, johila. A shu darajada aytib qo'yibsan. Oliga pishkinlik solib o'zing avvaldan. Endi shunga yarasha bu odamga ham aytib qo'ymaysanmi bir og'iz, qoch, ehtiyotingni ol deb. Bu odamni haliga unaqangi ahmoq bo'lmaydi odam, qo'rqoq bo'lmaydi bunchalik ya'ni. Ana shunaqangi vaziyatlarda bir og'iz bir narsani aytib qo'yish bu odamlarni bir hayoti o'zgarib ketishiga sabab bo'ladi. Va shu bilan sizning oxiratingiz o'zgarib ketishi mumkin ehtimol. Mana shu paytda ba'zi odamlar ichidagi ginasi aytmaslik kundaydi. Indama deydi, o'lsin deydi. Ushlansin deydi. Bu ichidagi ginadan, bu ichidagi haligi valo yo'qligidan musulmonga musulmon. O'zicha shunaqa paytda haligi bu xavorij deydi, bu takfirchi o'lsin, battar bo'lsin, indama deydi. Mu'minga qarshi, birodarga qarshi kofirga yordam beradi. وجاء رجل من اقصى المدينه يسعى شهر تكستان bir kishi yugurib keldi mana. Qola aytdiki ya Musa innal mala ya'tamiruna bik. Kattalar sen haqingda maslahat qilishyapti dedi. Demak Musa alayhisalom kattalar ichida yaxshigina taniqli odam bo'lgan mana. Endi yugurib keldi degani ham aytdik. Bu odamning qay darajada himmatiga dalolat. Aytsammikan, aytmasammikan deb ulamsaga o'xshab kelmaganda yugurib kelyapti mana. Tez aytish kerak. Odamlar kattalar seni haqingda maslahat qilyapti, seni o'ldirish uchun degan. Haqiqatda demak bu azmi qaror qilingan ish edi mana. O'ldirish azmi qaror qilingan edi. Shunchaki bir ikki og'iz gap emas edi. Chunki Firavon ana shunda bilgan, Bani Isroilga yordam berib yurgan Musa, Bani Isroilni deb Firavonlardan bo'lganlarni o'ldirishgacha borib yetibdi. Demak, haqiqatan ham uni saltanatiga kushanda bo'lgan o'sha bashorat berilgan bola ana shu. Chunki bu ertaga rostdan ham Bani Isroilga kuch yig'ib, u bizni o'ldiradi bu rostdan ham. Ana shu uchun Firavon endi o'ldiraman degan. O'zi sezib yurdim bu o'sha edi bu. Endi lekin aniq bo'ldi degan. Endi o'ldiraman. Lekin Alloh mana hayot bersa, farmon chiqsa ham odam o'lmas ekan, qarang. O'ldiraman deb. Hayotimni ko'ryapmiz, odamlar mana peshonasidan otib ketishyapti, ham o'lmayapti, qarang. Alloh hayot bersa agar. Fahru chiqib ketsin shahardan, inni laka minan nasihin, men senga nasihatgo'ylardanman, deyapti. Ya'ni o'ylama, hali bugungi kunda salom millalar aytayotgandek, ko'ra olmayapsan meni tinchligimni, shuning uchun hijrat qilyapsan. Ko'ra olmayapsan-da, meni shunday mansabda hozir Bani Isroilga yordam berib, shunday Misrda obro'li odam bo'lib ketayotganligimni ko'ra olmayapsan-da, sen deb ahmoqlik qilmaganlar-da. Haligi odam ham shuning uchun shunaqa fikr kelmasligi uchun aytyaptiki, men senga ochiq nasihat qo'yman, chiq deyapti. Mana shunda shu odamni bitta xabar vaqtini olib Musa alayhisalom qochib ketdilar mana. Fahruj inni laka minan nasiha. Fahoraja minha khaifan yataraqqab. Musa Misrdan shunda qo'rqib orqa oldiga qarab chiqib ketdi. Mana buni ham o'sha o'tgan darslarda aytgandik. Omonlik bilan kirilgan Bani Isroil doim qo'rqib chiqib ketgan Misrdan. Musa alayhisalom, u kishining ota bobolari, ya'ni Bani Isroil yerga omonlik bilan kirgan, to'g'rimi? Yusuf alayhisalom Bani Isroilga qarab turib, "Udkhulul misra inshaalloh aminin" deganlar. Omonlik bilan xotirjam qo'rqmay kiringlar. Misr aytdik-ku, shunaqangi bir joy ekanki, xotirjam kirar ekansiz, qo'rqib pisib chiqar ekansiz u yerdan. Mana shunaqangi joy. Mana Musa alayhisalom ham hozir qo'rqib pisib chiqyaptilar. Bani Isroil ham ertaga mana Firavondan qochish paytida Musa alayhisalomlar olib qochishlik paytida qo'rqib pisib qochib chiqishadi. Fa xaraja minha khaifan yataraqqab. Shunday qilib qo'rqib orqa oldiga qarab Misrdan chiqdi u kishi. Mana shuni ham aytdik. Alloh taolo u kishiga bir vahiy qilib, qo'rqma Musa, bu darajada xavotirlanma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Seni yaxshi kunlar kutyapti deb qo'ysa bo'lmaydimi? Imtihonligi qolmaydi.
Alloh taolo Musa alayhissalomga qarab vafatannaka futuna deganda ana shu nazarda turingan. Seni har xil fitnalar bilan fitnaladik biz. Ya'ni imtihonlar bilan imtihonladik degan. Olovdan olib suvga tashlagan, suvdan olib olovga tashlagan pish kerak odam. Qo'rquv, xavf, mutorada, mutorada degan orqadan quvilish, mana shunaqangi holatlardan o'tmay turib bunaqangi dovyurak odam, islohotchi odam yetib chiqmaydi. Aslida hayotingizda mana shunaqa hollarga tushib ko'rgan bo'lsangiz, bilasiz, odamni infarkt qiladigan hollar bu. Lekin musulmon odam infarkt bo'lmaydi. Ya'ni odamni infarkt qiladigan hol degani shu yurak hadiksirab, hozir ushlab oladi, hozir ushlab oladi, hozir bilib qolishadi mana degan narsalar hayotda faqat shunaqangi holatda yuraverish odamni masalan gohida shunaqa infarkt qilib qo'yadi. Lekin mu'minda unday bo'lmaydi, chunki mu'minda iymon bor, tavakkul bor, Allohga suyanish bor, zikr bor, o'zini o'zi bosadi unaqangi darajada. Qattiq olmaydi bunaq holat degani. Qola robbina jini minal qavmi zolimin deganlar. Ey Robbim, zolim qavmdan menga najot ber. Demak, qarang, shunday hadiksirash cho'qqisiga chiqqan davr, nusrat yaqinlashgan davrmikan? Mana shu aslida tabiatdagi qonun. Masalan, qanchalik momoqaldiroq gumburlab, chaqmoq chaqib, qasar qusur bo'lsa, bu nima degani? Shunchalik yomg'ir yog'ishi yaqinlashdi degani. Muammo paytida mana shu sizga dalda bo'lsin. Qanchalik urtib, ushlab, qama, quvla, mana shunaqa narsa kuchaysa, inshaalloh ofiyat yaqinlashyapti degan. Mana bu, demak, insonga katta bir dalda bo'ladi. Musa aleyhissalomga mana ofiyat yaqinlashayotganda hammasidan bu firavonlardan qutulishlik, uylanib, bolachaqalik bo'lib, tinchgina yashash vaqti kelayotgandi. Ana shu uchun bu to'polonlar boshlangandi. Qol robbina jini minal qavmi zolimin. Ey Robbim, menga zolim qavmdan najot ber dedilar. Demak, bilganlar mana zolim kim, mazlum kim? Bilganlar. Valamma tawajjaha tilqa amadyana, qachonki u kishi Madyan tomonga qarab ketgach, ya'ni o'sha qarab boshini olib ketdilar, yo'lni bilmaganlar aslida. Qol asa robbi ayyahdiyani sawa as-sabil. Shoyat Robbim meni to'g'ri yo'lga boshlasa deganlar. Mana yo'lni bilmaganligi yetarli. Bosh oqqan tomonga qarab ketyaptilar. Shu Madyan tomonga qarab ketganlar. Nega u yoqqa qarab ketganlar? Chunki Madyan tomonda Firavunning nufuzi yo'qligini bilganlar. Masalan, Firavunning nufuzi agar pastga qarab ketsa, suvdan yerigacha Firavunniki bo'lgan. Endi suvdan yeriga yetishlik Misrdan uni o'zi bo'lmaydi, qancha uzoq joy. Piyoda yurganda. Shuning uchun Musa aleyhissalom pastga qarab ketsalar agar, orqasidan bir pastda Firavun tutib olishligini bilganlar. Agarda bu tomonga qarab ketsalar, dengiz chiqadi oldilaridan. Ya'ni masalan, Misrdan turib Saudiya yarim oroliga qarab to'g'ri ketsalar pastga tushib Misr chiqadi oldilarida. Qizil dengiz chiqadi o'rtada. Dengizga borib urilinadi. Agar endi nariga tomonga qarab, uni aks tomoniga qarab ketsalar, u yoqda Libiya bor. Libiya davlatida ham Libiya Firavun hukmronligi bo'lgan. Tepaga qarab ketsalar ochiqchasiga dengiz bor u yoqda ham. Masalan, Iskandariyadan keyin u yoqda ham dengiz. Shu uchun nima qilish kerak? Qayerga qochish kerak? Bitta yo'l, bitta yo'l shu Sinay yarim oroli tomonga qarab, undan o'tib keyin Madyanga qochish kerak. Eng yaqin joy shu. Chunki Sinay yarim oroldan o'tgandan keyin u yog'i Shom. Shomni pasi Madyan. Madyan qayer? Shomni shunday pasi. Bugungi kunda aytdik, masalan, Iordaniyadan past joylar Madyan yerlari hisoblanadi. Iordaniya, Urdun, ya'ni Shom yerlari. Undan pastki yer nima? Madyan yerlari. Demak, hozir ana shunda Musa alayhissalom bilganlar. O'sha yerlarda Firavunning saltanati yetib bormagan bo'lgan. Ana shu uchun o'sha yerga qarab qochganlar. Demak, inson mana bunaqa narsalarni o'zi tahlil qilish kerak. Inson buni fikr qilish kerak. Rasulullohning ham hijratlarida, sahobalarni jo'natishliklarida shuni biz ko'p-ko'p gapirdik-ku. Qayga hijrat qilaydi, nima deysizlar deb o'tiravermaydi odam. O'zi qarash kerak, qayerga borsa yaxshi, qayerga borsa uni quvlayotgan davlat kuchi yetmaydi unga. Qayerga borsa u davlat unga quli yetmaydi. Uni o'zi tahlil qilish kerak odam. Musa alayhissalomga Alloh vahiy qilib Madyanga bor demagan. Uni tahlil qiladi odam. Endi aytdik, mana shu kichkina mutorada katta mutoradaga tayyorlashdi bu. Bu nima degani? Masalan, kichkina quvilish hozir Musa alayhissalom bir o'zlari quvilyaptilar, bir o'zlari qo'rqyaptilar, bir o'zlari qochyaptilar. Ertaga bu kishi katta bir payg'ambar bo'lib Bani Isroilni ana shunday qo'rquvda, quvlashda olib qochish kerak edi. Xuddi shu joylardan. Ko'rasizmi? Demak, Alloh sizni kichik mutorada bilan imtihon qiladi, ya'ni quvg'in bilan. Nima uchun? Katta quvg'inlarga tayyorlash uchun. G'ilon darslarida aytdik-ku biz.
imtihon odamni yoshiga qarab kattaraverar ekan. Chaqaloqqa chaqaloqcha imtihon, o'spiringa o'spirincha imtihon, voyaga yetgan odamga voyaga yetgancha imtihon, pishgan odamga pishgan imtihon keladi. İmtihan, insan singari ulg'ayib uradi. Bu Rasululloh sallam so'zlari tasdig'i yubtalal mar'u ala qodri dini deganliklari. Dini miqdoricha imtihon qilinaveradi degan aynan shu ma'noga urg'u beryapti. Dini kattargan sari imtihon kattaraveradi. Yoshi o'tgan sari insonda din ham kattaradi odatda, ya'ni xususan islohotchi insonlarda. Demak, imtihon ham kattaraveradi mana. Maqsad qisqasi mana bu hozir Musa alayhisalom qo'rqib pisib qochganliklari, keyin omonda qolganliklari u kishiga bir dalda bo'ldiki, ertaga Bani Isroilni Firavondan olib qochganda ham, dengizga borib urilganda ham Bani Isroilga o'xshab dovdiraman shuning uchun kishi. Bani Isroilga bu birinchi imtihonda hali, shuning uchun ham dovdirayapti qarang. Ey, ushlandik. Qolas xabu Musa inna la mudrakun degan. Qo'liga tushdik, tamom bo'ldik, oldimizda dengiz, orqamizda dushman deb joranishgan. Ha Musa alayhisalom aytganlarki, kalla, o'kin bos, bekor aytibsan degan. Qanday shunday deya olgan? Bu gapirishni o'zi bo'lmaydi. Masalan, hozir gapiraveramiz. Lekin muammo tushgan paytda bekor aytibsan, o'kinni bos, deyish o'zi bo'lmaydi. Unday deya olish uchun siz bu muammoda avval yashagan bo'lishingiz kerak. Shunda siz xotirjam tura olasiz, bu birinchi marta emas bu. Yani shu uchun ham aytganlarki inna ma'ya robbi degan. Robbim men bilan. Ah, qarangda, Musa alayhisalom birinchi marta qochganliklarida hech qanday vahiysiz qochganlar. Lekin shunda ham Alloh qo'rqmagan ekan. Endi vahiy bilan qochib qo'rqilamiz. Ko'ryapsizmi? Iymon batariqa aloq kuchli bo'lgan mana bunday holatda. Vahiysiz qochgan paytlarida Alloh kishiga hech narsani vahiy qilmasdan, zoyi qilmadi Alloh uchun. Ha, endi Allohning buyrug'i bilan Bani Isroilni olib qochganda zoyi qilamiz. O'pkayni bos degan shuning uchun. Bani Isroillarga qarab kalla degan bekor aytibsizlar. Inna ma'ya robbi. Robbim men bilan, sayahdin hozir yo'lga boshlaydi meni degan. Yani qarang, demak Musa alayhisalom bilmagan yo'q. Bilgan yo'q, nima bo'ladi hozir. Lekin hozir o'zi Alloh yo'l ko'rsatadi degan. Ana shundayki Alloh vahiy qildi, asoying bilan dengizni urdi dedi. Tavakkul demak nimadan kelib chiqadi? Muammolarda yashashdan kelib chiqadi. Shuning uchun qo'rqmang muammoda yashashlikdan. Uni so'rab oling, demayapman o'zingizga. Amal qiling. Amal ortidan kelib chiqayotgan muammolardan qo'rqmang, u sizga tavakkulni shakllantiradi inshaalloh. Tavakkul ana shunaqangi muammolardan o'tib ketishlikdan, siz Allohga suyanib o'tib ketganingizdan ko'rasizki, inshaalloh, demak Allohga suyansa odam xor bo'lmaydi. Tavakkul shakllanadi odamda. Asa robbi an yahdiyani sawa as-sabil. Demak Robbim deyishni bilganlar mana. Qayerdan bilyaptilar bu narsalarni? U kishi ota bobolaridan o'rganganlar. Aytdiki, otalari solih odam bo'lgan. Yusuf alayhisalom bilan bu Musa alayhisalom o'rtasida, Yaqub alayhisalom bilan Musa alayhisalom o'rtasida bor yo'g'i 5 avlod bo'lgan. 5 avlodda u kishi o'zligini yo'qotmagan. Val ma'na, buning ma'nosi kelyapti mana. Bir odam keldi. Aksar mufassirlar aytganki, mu'minu ali fir'avn degan o'sha mana. Yuqorida aytganimizdek. U qissaning oxirida Musa alayhisalomga iymon keltiradi-yu. O'sha shu deyishgan. Ana shu avval kelib ogohlantirgan odam. Bu Fir'avn va uning atrofidagilar, kattalar Musoni qatl qilishni istashayotganligini bilganda Musoni oldiga yugurgilab kelgan haligi odam. Musa alayhisalomga aytganki, kattalar seni qatling haqida maslahatlashyapti. Ya'ni qibtiyni o'ldirganliging haqida. Sen chiqib ket bu yerdan, men senga nasihatgo'ylardanman men degan. Endi, xo'p, mana shu odam qanday o'zi Musa alayhisalomga nasihatgo'ylardan bo'lib qolgan? Nasihat go'y deganining ma'nosi bu yerda yaxshilikni ravo ko'ruvchi degani. Nima degan ekan? Nasihat go'y degani yaxshilikni ravo ko'ruvchi. Qanday bu odam Musa alayhisalomga yaxshilikni ravo ko'radigan bo'lib qolgan? Chunki Musa alayhisalom demak Fir'avn xonadoniga ham ta'sir o'tkazgan. Ko'rasizmi? Da'vat bizning qurolimiz. Mana shu gapni unutmang. Da'vatsiz biz hech kimmasmiz. Da'vat bizning qurolimiz. Agar ana shu da'vat orqali atrofdagilaringizga ta'sir o'tkazsangiz, garchi iymon keltirib 100% sizni tarafdoringiz bo'lib ketmasa-da, ular sizda haqiqatparvarlikni, insofni, adolatni, xulqni ko'rsa, sizga mana shunaqa paytda yaxshilikni ilinadi. Shuning uchun ham da'vat qilmasdan turib, amal qilmasdan turib Allohning haliga nusratini kutib yotaverish u befoyda narsa. Qani Musa alayhisalomga ham Allohning nusrati da'vatlari ta'siridan kelgan. Xuddiki mana Yusuf alayhisalomga ham nusratni da'vat ta'siridan keldi-yu. U nima? Hali Fir'avnga o'sha zamondagi Fir'avn demaylik, podshohga, ya'ni
tush ko'rgan paytda Yusuf top kelayman sizlarga hozir, Yusuf tarab tushlaringni tabir qilib beradi degan odam qanday qilib bu fikrga kelib qoldi, Yusuf top kelaylik degan fikrga? Chunki o'sha Yusuf alayhisalomdan qomoqda yaxshilikni ko'rgandi u. Inson demak atrofidagilarga da'vat bilan ta'sir o'tkazishligi uni muvaffaqiyatining siri va nusratining siri va tamkinining siri. Alloh imkoniyat berganda agar odam atrofidagilarga ta'sir o'tkazmasa, u kutib o'tirmas edi nusratni. O'tkazish kerak ta'sirni. Imkon qadar ana shunda sizga bu yordam bo'ladi. Fahruj innilaka minan nasihin deydi. Musa alayhisalom Misrdan qo'rqib, orqalaridan izlanishligidan qo'rqib chiqib ketdilar. Va qavmdan qutulib qoldilar mana. Ular kishini topa olmadi. Xayoliga kelmagan qochib ketadi o'ylagan narsa. Chunki ularda mana tavakkul yo'qda. Shu ko'ryapsizmi bizning kuchimiz nimada? Subhanalloh deysiz. Ana shu Allohning hikmatini tushunsangiz. Bizning kuchimiz tavakkulda. Ya'ni kofirlar masalan bunday bir agar bizni qilayotgan ishlarimizni tahlil qilsa, biz tavakkul bilan qilayotgan ishlarimizni. Jinnilik deb o'ylaydi. Bunday qilmaydi deb o'ylaydi. Chunki unda tavakkul yo'qdi, rostdan bunday qilmaydi u. Shu uchun keyin mana shu narsa uni yo bunday qilish mumkin emas deb boshqa narsalarni qiladi deb o'sha boshqa joydan sizni izlashlikka majbur qiladi. Ya bunday qilmaydi u darajada nodonlik qilmaydi deydi. Lekin holbuki siz tavakkulingiz bilan u nodonlik deb sanayotgan narsani qilgan bo'lasiz. Ana shunda bizni kuchimiz shunda bo'ladi. Hozir Fir'aun Musa alayhisalomni Bani Isroil ichidan izlagan. Buni birontasi uyiga berkitib o'tiribdi. Izlaydilar, hammasini uyini bitta-bitta tintib o'qib chiqinglar degan Fir'aun. O'ylamaganki, hech kimsasiz, yo'lni bilmaydi, ovqati yo'q, suv yo'q, boshqa tomonga qarab, Allohga tavakkal qilib, Madiyanga qarab qochadi deb xayoliga kelmagan u. Chunki Fir'aunda unaqangi fikr yo'qda, tavakkul yo'q. Fir'aun bu yerda Bani Isroillarning uyini oyoq ostin qilib, hammasini bitta-bitta uyini tutib yurgan vaqtda Musa alayhisalom o'zi ancha uzoqlashib yo'q bo'lganlar. Ko'rasizmi, tavakkul bizning qurolimiz. Tavakkul bilan biz dushmanga chap beramiz. Uni xayoliga kelmagan, aqliga sig'dira olmaydigan ishlarni qilamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lmadimi? Hamda g'orda og'ziga kelishganda, qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaning yaqinidagi g'orga, Savr g'orga berkinib o'tiribdilar hijratda. Xayoliga kelyapti, shu yerda berkinganmikan deyapti-da, keyin yo'g'ay bunchalik ahmoqlik qilmasa kerak degan qurayshliklar aytganda kofirlar. Ha bu Makkaning yaqinidagi bitta g'or bo'lsa, 3 kundan beri shu yerda berkinib yotmagan bo'lsa kerak, biladiku biz izlayotganimizni. U bu yoqda emas u, ketib o'rgan u, naqangi darajada sodda odam emas bu deganda, g'orga bunday kirsak mikan turib, ayk deb ketib o'rgan keyin. G'orga berkinmaydi-ku, biladiku shu Makkaning yaqinidagi g'or bu degan. Aslida esa rostasi mana shu g'orda berkinib yotdilar. Ko'ryapsizmi? Tavakkul ana shu bizga chap beryapti mana. Bu misoli ko'p, agar tahlil qilsangiz, buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlarida, boshqa payg'ambarlarning siyratlarida juda ham misoli ko'p bu narsa. O'zingizda hayotingizda ham mana shu narsani masalan tahlil qilsangiz, misollarini topasiz. Tavakkul chap beradi odamga. Ya'ni dushmanga chap beradi. Fahoraja Musa min Misr khoifan yantaziru talab deydilar. Qo'rqib, orqasidan izlanishligidan cho'chib ana keldi. Musa alayhisalom chiqib ketdilar, ya'ni qavmdan qutulib qoldilar, u kishini topisha olmadi. Qo'rqqan holatida u kishi yo'lga Madyan tomonga qarab chiqdilar deyapti. Madyan Shuayb alayhisalomning shahri edi deyapti. Mana aytdik bu narsani biz. Innalloha idza arada shay'an hayya lahu asbaba. Takror aytib o'rganimizning sababi bu narsani katta qonun bu. Hayotni tushuntiradi sizga bu. Alloh bir narsani istasa sabablarini tayyorlaydi. Qarang, Musa alayhisalom o'zi chiqib kelishini istaganda sababini tayyor qilib qo'ygan Alloh. Ya'ni bu yerda o'zi Shuayb alayhisalomni Madiyanda tayyor qilib o'tiribdi. U kishi uylanadigan xotinigacha tayyor qilib o'tiribdi. Ko'ryapsizmi qarang? Musa alayhisalom endi qarangda hayotni bu yerda shunday taqdirdi. Haligi kadr sahna ortidan qarasangiz, Allohning qilayotgan ishlariga shunaqangi ajoyibotlarni tushunasiz. Shuncha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi Musa alayhisalom bilan Xizr o'rtasidagi voqeada rahimalloh Musa deganlar. Alloh rahim qilsin Musoni. Law kana sabr sabr qilgan deydi. Xizrni ajoyibotlaridan yana ko'prog'ini bizga ochib berardi deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni istaganlar, qarang. Ya'ni deb sahna ortidagi qadrda bo'layotgan ishlardagi hikmatlarni deb nazar solishlikdi. Rostdan ham bu juda ham ajoyib qiziqarli bir ishda bu. Ana endi hozir aytmoqchi bo'lganim, Shuayb alayhisalomning qizi tug'ilyapti, qarang. Kim uchun tug'ilgan ekan bu? Musa alayhisalom uchun tug'ilgan ekan. Shuayb alayhisalomga risolat kelyapti. Alloh u kishining qavmini halok qilyapti, iymon keltirmagach.
Şöyle aleyhisselamga tamkin kelyapti. Bu tamkinlar hammasi kim uchun ekan? Katta tamkin egasi bo'lgan Musa aleyhisselam uchun ekan. Demak ko'ryapsizmi? Kichik tamkin egalari gohida katta tamkin egalariga xizmat qiladi. Shoyb aleyhisselam kichik tamkin egasi. Kichik tamkin ya'ni o'zining qavmini, shunday bir Madyan shaharchasini tamkinining egasi. Bu kimga xizmat qilyapti? Katta tamkin egasiga. Butun tarix yo'nalishini o'zgartiradigan tamkin egasiga. Ya'ni Musa aleyhisselamga xizmat qilyapti. 10 yil boqiyapti Musa aleyhisselamni, qizini beryapti, uydan joy beryapti, ish beryapti, va hokazo. Omonlik beryapti mana xavfdan keyin. Mana shunday qilib Alloh bu yerda o'zi sabablarni tayyorlab qilib o'tiribdi. Tayyor qilib o'tiribdi. Mana shu narsani demak siz bugungi kunda ko'rsangiz hayotda ancha xotirjam bo'lasiz. Ya'ni nimadan xotirjam bo'lasiz? Qanday Alloh bu holatda hozir nusrat berar ekan degan uy insonni qiynaydi-ku. Bu uy Allohning qudratiga shak qilgandan emas. Xuddiki mana Ibrohim alayhisalom aytgandek gapiryapmiz bu yerda. Ibrohim alayhisalom ey Robbim qanday o'liklarni tiriltirasan deganlar. Shak qilgandan emas. Uni kayfiyatini tushunmoqchi bo'lganlar. Biz ham hozir gapirayotganimiz shundan. Bu holatda bu yoqdan katta tog'ut Rusiya egallab olgan millatlarni, bu yoqdan g'arb egallab olgan, Amerika egallab olgan, Xitoy egallab olgan qanday qilib Alloh bu vaqa holatda ummatga bunday nusrat berar ekan deysiz-da? Ya'ni kayfiyat qanaqa bo'lar ekan? Alloh qodir, uni bilamiz hammamiz. Iymonimiz unga komil. Lekin kayfiyat qanaqa bo'lar ekan deganda ana shu narsa sizga tushuntirib beradi hozir payg'ambarlar qissasi. Ko'rasizmi kayfiyat qanaqa bo'ladi? Hali aytganimizdek daryoni tagidan suv oqadi. Ishlar sahna ortida ketayotgan bo'ladi. Bizga ko'rinmaydi u. Lekin soniyalar ichida Alloh taolo uni yuzaga chiqaradi. Dey daryoga qarasangiz, ustida axlatlar to'dalanib qolsa, daryo to'xtab turgandek ko'rinadi, tagida shitob bilan suv oqayotgan bo'ladi. Mana shunaqa. Hozir ham nusrat sabablari shitob bilan oqyapti. Quyilishga qarab ustidan to'xtab turganga o'xshab ko'rinib turibdi masalan. Hech narsa bo'lmayapti bunday dunyoda qarasak. Jihod ham masalan sekinlab qolgandek, da'vat ham sekinlab qolgandek, dushmanlar tishtinoq bilan qarshi turib olgan bu ikkalasiga qarshi ham. To'xtab turgandek ko'rinadi gohidan. Lekin ariq tagidan, daryon tagidan suv shitob bilan sabablar oqyapti. Faqat yetilish kerak. Siz shuni tushuning. Mana Shoyb alayhisalom ham o'sha yerda qizi katta bo'lib, Musa alayhisalomga xotin bo'lish uchun yetilish kerak edi. Va Shoyb alayhisalom ham qavmida tamkin hosil qilib yetilish kerak edi. Shu uchun birda Musa alayhisalom kutayotgandi. O'shanga qadar Misrda yurgan 30 ga kirguncha yoki 40 ga kirguncha. Demak, yetilish kerak. Siz uni kuting, sabr qiling. Fursat kelganda keyin shu fosh bo'ladi. Va kana Musa alayhisalom la ya'rifu at-tariq deya. Yo'lni bilmasdilar. Hech kimni o'zlari bilan ham olmaganlar bir o'zlari. Endi qarang, xo'p, yetib olganda ham nima qilaman? Bu o'ylar tugamaydi-da. Hozir o'zi yetib olishni o'zi bir gap. Xo'p, yetib olgandan keyin ham nima qilaman keyin? Qayerga boraman? Kimning oldiga boraman? Hech kim kutib olmaydi u kishini, hech kim uydan joy bermaydi. Lekin Alloh boshqarar ekan, qarang. Alloh boshqarar ekan. Mana shu narsani hayotingizda xususan sinab ko'rsangiz, shunaqangi bu narsalarga iymoningiz komil bo'ladi, muammo ichida yashashlik sizga lazzatga aylanadi. Hayotingizda qo'llasangiz-da agarda. Shu boshingiz oqqan tomonga qarab Allohga tavakkal qilib ketasiz, bilmaysiz, kim sizni kutib oladi, nima qilasiz u yerda? Kirolasizmi, yo'qmi o'zi? Kirolgan taqdirda ham keyin nima bo'ladi? Bu lekin vaqt o'tgandan keyin sekin orqaga nazar solsangiz, subhanalloh deysiz. Yanada iymoningiz komil bo'ladi, yanada tavakkulingiz komil bo'ladi. Demak, Allohga tavakkal qilsa inson va amal qilsa, quruq aragi cho'ltagida pichoqqa to'ldirib tavakkul emas. Amal qilsa, odam zoy bo'lmaydi ekan deysiz. Bu sizni yanada keyin katta-katta muammolarga qo'rqmasdan boshingizni quvurishligingizga undaydi. Allohga tavakkal qilib yani. Allohga ishondilar, Allohga tavakkul qildilar. U kishida na ozuqa bor edi, na bir ulov bor edi, deyapti. Ana shu holda o'zlariga o'zlari qarab yo'lni bilmaydilar. Ishni hammasini Allohga topshirib qo'ydilar. Asa robbi ayyahdiyani sawa as-sabiydilar. Shoyat Robbim meni to'g'ri yo'lga boshlasa. Mana shu duolarni yodlab oling. Hayotingizda ana shunaqangi boshingiz oqqan tomonga qarab ketishlik vaqtlari keladi. Alloh ko'rsatmasin bir joydan deport bo'lasiz, bir narsa bo'lib chiqib ketasiz. Bir qayer bir teshikka bo'lsa ham kirib ketsam mayli edim deysiz. Bir teshikka kirib ketasiz, keyin chiqib aeroportdan nima qilsam ekan endi deb o'tirasiz. Qayerga borsam hech qayerda bilmaysiz, nima qilsam deb o'tirasiz. Hech kimni tanimaysiz u yerda.
Ana şu paytda mana shu duolarni yodlab duo qiling, inshaalloh hayotingizda ana shuni tasdiqini topasiz, Alloh sizni shunda yo'lga boshlaydi. Yodlang shuni. Asa robbi an yahdiyani sawa as-sabil ding. Shoyat robbim meni shu kerakli joyga yo'lga yo'llanma qilsa boshlasa ding. Shunday sabablar muhayyo bo'ladi, hayron qolasiz. Subhanalloh deysiz. Tepada sizni qarab turgan zot borligiga iymoningiz komil bo'ladi. Boshqaryapti sizni. Oyog'ingiz bir joylarga qarab olib ketadi, qarasangiz shu ayni kerakli odamlarni oldiga, ayni kerakli joyga borib qo'ygan bo'lasiz. Kulasiz, bir yig'laysiz bilan holatni qarab kelib. Kulishingiz hali Allohni Rasululloh hadisda aytganlaridek ajiba robbuka min qunuti ibadihi va qurbi nasrihi degan u kama qala sallallohu alayhi vasallam. Alloh ajablanadi. Bandalarning umidsizligi holbuki Allohni nusrati unga yaqin turganligidan. Bir rivoyatda Alloh kuladi deyilgan hattoki. Ya'ni seni hozir burning tagida turibdi yaxshilik. Buncha xavotirlanasan ya'ni. Buncha ya'ni dovdiraysan. Alloh bunday qarab kuladi deyilgan. Xuddi shu narsani eslasangiz bir kulgisi keladi siz ham o'zingizni xoratingizga keyin. Bunchalik hariga vahima qilganman, bunchalik qo'rqqanman deysiz. Yoki bunchalik g'am qilganman shu narsani deysiz-da. Keyin bir yig'lagingiz keladi o'zingizni hali nozikligingizdan, o'zingizni zaifligingizdan. Bu narsalar demak odamga mana shu hayotda yashashni, iymon bilan yashashni, payg'ambarlar hayotda yashashni o'rgatadi. Mana duodan keyin qarang shu zahotda keyingi mavzuga o'tgan Alloh. Duoni qildi Musa, shunday duoni qilgandan keyin Madiyaning qudug'ini oldiga kelib qoldi, shunday oyoqlari o'kishini olib keldi. Quduqda oldi ikkita qiz turibdi, ikkita qizning qo'ylarini sug'ortirmay o'tirgan Alloh bor. Qarang-da, o'sha yerda shuncha odamga nasib qilmagan shu narsa, o'sha yerda qizlarni qo'yini sug'orib berish. O'sha odamlar noloyiq ekan, Allohni shunaqangi marhamatiga o'sha yerdagi odamlar shuning uchun ham Alloh o'sha qizlarni qo'yin sug'orib berishdi, ularga ravo ko'rdirtirmagan. Misrdan olib kelyapti qarang, kuyovdi. Loyiq ekan-da. Misrdan olib kelyapti. Ko'rasizmi? Demak, Haligh Rasulullohning so'zlarini tasdiqi shuki, al-arvoh junudun mujannada deganliklari. Ruhlar o'zi turkumga bo'lingan jamoatlar ular. Qaysiki ruh bir-biriga to'g'ri kelsa, u aniq ulfatlashadi, iloji yo'q. Mashriqdan keladi, bittasi mag'ribdan keladi, birlashib ketadi. Agar qaysiki ruh bir-biri bilan ulfatlashmagan bo'lsa deganlar, bitta joyda yashasa ham, bitta joyda tug'ilib o'shgan bo'lsa ham, bir bog'ini ko'rgan ko'z bo'lmaydi. Mana qaranglar, Misrda qancha ayol bor? Birontasi Musa alayhisalomga nasib qilmagan. Xuddi shuningdek, Madiyanda qancha erkak bor? Birontasi hali qizlarga nasib qilmagan. Ko'rasizmi? Demak, muvofiq bo'lmagan bir-biriga ular. Shuning uchun bilingki, hali otaylarni qozonini topadi degandek, o'zimizda aylanib-aylanib izlab-izlab o'ziga o'xshagan xotinga uylanasiz. Boshqa narsa emas. Va johillar o'zchaligi bilgan ishini qilib yuradi-da, xususan mana o'zimizdagi aktyorlar, aktrisalar, shuna o'shalarda ko'rinadi bu narsa. Hamma ishini qilib yuradi o'zi, rol o'ynab, hamma haromxo'rlikni qiladi, boshqa qiladi. Keyin hijobli qizga uylangisi kelib qoladi. To'g'ri, gohida Allohning rahmati o'sha bechora hidoyat topsin deb hijobli qizni nasib qiladi unga. Keyin rostdan hidoyat top ketadi, qarasangiz. Bu Allohning rahmati bu. U aslida shunday noloyiq bo'lsa ham. Shuning uchun hali bitta aktyor chiqib, sobiq aktyor bugun gapirdi, shu narsani tushunganini qarang, mana shuni gapirdi-ku mana. Aslida men u noloyiq edim, bunaqangi Alloh rahmatini berishga dedi. Ana shu gap uchun Alloh bergan unga aslida. Ko'ryapsizmi? Bilsa Alloh, demak bir odamda men hech kim emasman degan gapni shunday zalolatni botqog'idan hidoyatni bulog'iga olib boradi. Ko'rasizmi? Agar shu darajada Alloh bilsa bir insondaki, o'zini kimligini e'tirof etadi bu odam. Endi maqsadim yuqoridagi gapdan. Endi o'shalar shunda o'ylaydiki, masalan, ha shunday bitta hijobli qizga uylanaman, pokiza bo'ladi, hech kim teginmagan unga. Men bu hamma ishni qilganman. Yo'q, bekor gap bu. Baribir hijob taqib olgan bo'lsa ham o'ziga o'xshaganiga uylanadi. Hijob taqib olgan bo'lsa ham, baribir o'ziga o'xshaganiga uylanadi. Kim bilandir gaplashib yurgan bo'lib chiqadi u ham. Kim bilandir shunaqangi ko'rishib yurgan bo'lib chiqadi va hokazo. Chunki bugun ko'ryapmiz-da, shunaqangi aybini bekitish uchun hijobga kirayotganlar ham yo'q emas-da. Bor unaqalar ham. Ya'ni yurib-yurib qo'yadi, kim mulla bo'ladi birdaniga. Hijobliklarni mana bu qilishdan gapirayapman. O'shunaqalarni gapirayapman. Demak, maqsad bu yerda ot aylanib qozonni topadi, shuni biling. Ya'ni aylanib o'rgilib, chirtib-chirtib, tanlab-tanlab o'zingizga o'xshaganingizga uylanasiz baribir. O'zingizni isloq qiling, isloq solihaga uylanasiz. Ha, o'zingiz agar rasul bo'lsangiz, aynan baribir bitta munofiqaga uylanasiz.
sizde uyum şuna kadar uzundan şunu diye avluya yasap durgen bulardı. Çünkü siz maşallah Allah-u Ekber tilden düşmeydi. Uzundan avluya yasap ogen zor kıza kem deysiz. Lakin kim karasayız onun kimliği faş bulardı sizde. Maşallah Allah-u Ekber, Allah-u Ekberler hamas tilde bulardı. Aylan aylan uzun kazgın tapardı. Ve aksiyem kuttu şimdi. Ayollar gibi mesela. Ularım mesela aylan aylan barıp uzun yokuşa kendine tigeldi. Hangi onu hareket kılışsın, boşa kılışsın, uzunca uyum hareket kılışsın, otonlarız hareket kılışsın. Barbu ham ahirakla uzun yokuşa kendine tigeldi yani. Vallahi alam kısa manşudan devam etti. Yani tekrarlayımız kurtulmuş ki kısa birden katta katta hadiselerle sakrap sakrap utup gitildi ne yaptı. Yani Musa Aleyhisselam çıktı, birden Medyen'e vardı. Ayga hasosiy hodisalarga o'tib ketilinyapti. İnşallah kelasi darsda mana Madyan hodisasidan davom ettiramiz. Alloh a'lam.